Qarshi shahri markazida o'tkazilgan tadbirda mavsum oldidan barcha favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimiga kiruvchi xizmatlar bir manzilga jam bo'ldi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mas'ullari tomonidan xizmatlarning vazifalari tushuntirildi. Shundan so'ng aholi o'rtasida yong'inlar va favqulodda vaziyatlarni oldini olish maqsadida odamlar gavjum bo'lgan Naqsha bozorida profilaktik tadbirlar amalga oshirildi. Tadbir davomida Qarshi shahridagi Tabassum mahallasida ham xonadonbay o'rganish ishlari olib borildi. Aholiga foydalanishda bo'lgan gaz uskunalarini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazishlari aytib o'tildi. Isitish jihozlari va elektr jihozlarining sozligiga alohida e'tibor qaratilishi so'raldi. Mutaxassislar tomonidan aniqlangan kamchiliklar bo'yicha xonadon egalariga tegishli tavsiyalar berildi. Bu kabi tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda.